İşi yok, omadsız, bir bitta işi eplolmaydigan, o'zini xunik deb hisoblaydigan, o'zini omadsizman deb hisoblaydigan odamlar butun dunyo bo'ylab 3ta narsaga kritika qilishar ekan. Birinchisi bular evreylarni. Evreylarni kritika qilishar ekan, sen evreysan, unaqasan, bunaqasan deb. Ikkinchisi esa umuman islom dinidan bo'lmaganlarni. Uchinchisi esa geylarni. Evreylarni gapira olmaydi. İslam dinida bo'lmaganlarni ham gapira olmaydi. Bilmaydi ular qattaligini. Uchinchisi bu geylarni gapiradi. Ya'ni kimmidir ular gey deb gapirish kerak-ku. Kimmidir gey bu xezalak bu o'zidan ketib qolgan bu dalbayob deyish kerak-ku. Vaholanki shunaqa SMS-larni menga ko'proq yozishadi. Men bundan nervim chiqyapti va oxirgi do konca minutigacha gapirmagan edim va hozir shu gaplarni Ey ti dalbayopi. Salla bilet ko'rgan misalla ili fanar ushab turgan misalla bilet. Sizlar tuppoy misiz shu uzr bunaqa so'kayotganimga qizlar bu istoriyani o'tkizib yuboringlar, ko'rmanglar. Bu mamdaqa dalbayop yibanlarga tegishli gap. Salla bilet oningni emmagirlar salla ko'rmadilaring shu narsani. Dalbayoplar bilet. Svet yoqib tur geyjalab, geyjalab. Sochi o'stirib, azgina o'ziga qarab atir sepsa sallaga gey bo'lib qoladimi? İli sallaga o'xshab jalab qo'ltuğunu jonunu o'stirib bilet, xidlanib, sassib bilet. Bo'q chiqib yurish kerakmi odammi? Salla sal dalbayob bo'lmang, sando dunyo mando qilib, mando qilib ochlaring ko'zingni, mando qara men bitta odamlarni, mando qara 90 yoshli odamam, o men bittagi 70, men bittagi 3-4 yoshli bola ham o'ziga sal mando qarab yuradi. Sal mando chochini oldiradi, rasmlarga chiroyliroq tushadi, u dalbayoblashmalaring. Bala, mana nervim chiqmayapti. No endi konechna so'kishli gap aytganda odam sal tonini balandroq qilib gapiradi. Uni men bilaman bu dalbayoblarga baribir gapirgan bilan foyda yo'q. Qanaqadir bir nimalar, no короче, foyda yo'q ularga gapirgan. Prost etmi kulgili holat bu. Prosta kulgili holat. Sen yuribsan chet elda, sen kimsan, bir salla ham menga o'xshab ishlaring 9 oy non stop ishla. Har kun tong sahar 4 da uxlab, ertalab soat 8 da uyg'on. Har kun urushgan kimdir bilan, har kun negativ gap eshitgan, kimmidir o'sha xizmatini qilaman deb o'sha pulni ola olmay yurgan. U izdivatsiya bo'lgan. Undan keyin sana mana shunaqa joylarda mazza qilib dam olgan. Sen bile jalapla o'tirasanlar uyingda o'tirib, sen pidarassan, sen geysan, jalap oningni emmagur unaqasan. Pashol ti nahuy bo. Hammasi joyda, hammasi o'tib ketdim. Men hozir Mirichka bilan birga zavtrakka keldim. Shunaqa chiroyli joyga kelganimdan keyin meni nervlarim ham polnisi unutilib ketdi. Lekin shu joyda men bitta gap aytmoqchiman. Men ham odamman, meni ham nervim chiqadi, nervim chiqqanda og'zimga kelgan hamma gapni gapiraman. Nu уже o'tib ketdi hammasi. Aytmoqchi bo'lgan narsam nima? O'sha negativ yozayotganlar. Xo'p, meni yomon ko'rar ekansiz, meni yoqtirmas ekansiz. Nima ko'rar ekansiz, meni yoqtirmas ekansiz. Nima qilasiz yoqtirmaydigan va yomon ko'radigan narsangizni tomosha qilib. Lekin siz yomon ko'rsangiz ham, yoqtirmasangiz ham, menga podpisansiz, imani kuzatasiz. Shu narsa qiziq bo'yapti menga. Xo'p, mayli. Bu уже 7-chi plandagi gap. Menga qiziqtirayotgan narsa, menga ketqizib, mana vaqtingizni ketqizib yozasizlar negativ. Sizlarni sevgan qizingizlar yo'qmi? Yoki sevgan insoningizlar yo'qmi? Mana shu menga ketqizayotgan vaqtingizni o'sha sevgan insoningizlarga ketqizinglar. Yoki farzandingizlar yo'qmi? O'sha farzandingizni tarbiyasiga ketqizinglar shu vaqtingizni. Yoki ota-onangizlarga ketqizinglar, mehr beringlar. Nima qilasizlar menga bunaqa gap yozib? Shu darajada sizlar hayotdan to'ygan insonmisizlar? Anu shunaqa vaqt topib negativ yozib o'tirganim to'g'risi ham-da.